Allohni esla, bismillah de va hammasini yangidan boshla. Qara sen, singan daraxtlar butlanyapti, ko'r. To'kilgan barglar o'rnida yangilari chiqyapti, unga diqqat qil. Faqat sengina, ya'ni insongina gohida yiqilgan joyida qolib ketyapti. Tur o'rningdan, takrorla, urinib ko'r yana bir marta. Balki o'tgan gal omad senga kulib boqmagandir. Balki bu safar omadli bo'lasan. Allohni esla, bismillah de va hammasini yangidan boshla. Qara sen, singan daraxtlar butlanyapti, ko'r. To'kilgan barglar o'rnida yangilari chiqyapti, unga diqqat qil. Faqat sengina, ya'ni insongina gohida yiqilgan joyida qolib ketyapti. Tur o'rningdan, takrorla, urinib ko'r yana bir marta. Balki o'tgan gal omad senga kulib boqmagandir. Balki bu safar omadli bo'lasan.